Половой краска nima deyapti? O'zi ham половой краска bo'lib ketibdi. Sistemalarni yuvib, xudo xohlasa qilib qo'yamiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Ko'cha mashinamizni pechkalarni ham tozalab beramiz, солнечный akalar bilan. Top toza qilib, общий qilib shayladi. Termasa radiator, radiator, бачок, machok pechkalarni общий qilamiz. До после qilib qo'yamiz hozir, kanalimizni kuzatishda davom etinglar. Pompamizni ahvoli, hozirgi sparkimiz бачок larni chayib, sistemani чистка qilayotganimiz sal zanglab ketgan. Mana. Qurtlab ketibdi o'zi ham bechora, borib. Pompalarigacha, pechka, radiatorlarigacha qilib, чистка qilib, xudo xohlasa, после qilib qo'yamiz, kanalimizdan kuzatishda davom etinglar. Ishimiz уже tugatdi, до после qilib, pompalari, radiatorlari, sistema, pechka, mechka, бачок larni ovqattirib, antifrizlarni quyib, xudo xohlasa ishimiz tugatdi. Mana shu xizmatda bo'lsa kelsanglar, qo'ldan kelgancha qarab chiqarib, chiroyli qilishga harakat qilamiz. Kanalimizdan kuzatishda davom etinglar. Salomat bo'linglar.